Hormanglar, assalomu alaykum. Bitta ko'raylikchi Instagramni, agar Rosh Keramikaga obuna bo'lganmisiz, yo'qmi? Bitta ko'raylikchi. Assalomu alaykum. Rahmat. Hozir ko'ramiz. To'xtangda, shartlarni bilasizmi? Nima nima qilish kerak? Obuna bo'lib, 10 tasiga. Like, ikkinchi история ga bitta like. Bo'ldi, давай, ko'ramiz hozir. История ga kiringchi, bitta like bosganmikingiz? Bo'ldi, 15 chiqing. minutda. Chiqing. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, 10. Gap yo'q. Nechta kerak hammasida bor. Qarang, qarang. Nima deysiz? Rost ekanmi? Rost, obuna. Obuna bo'lishsinmi? Kutuvdingizmi qachondir chiqib qolishadi deb? Yo'q. Kutmadingizmi? Nima deysiz mana shunaqa ishonmaganlarga? Obuna bo'lishsinmi? Torting 100 dollar. Rostmi? Qani, please. Kuzatishda davom eting. Keyingi ishtirokchimiz albatta siz bo'lishingiz mumkin. Farg'ona, Oltiariq, Bag'dod, Marg'ilon, hamma joy, Buvayda, Yangi Qo'rg'on, Qo'qon. Bizni kutinglar.